Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kuzatayotgan aziz obunachilar. Haftaning shanba kuniga bugun Andijon mashina bozoridan bu qismga Marslarni съёмка qilganmiz. Jigarlar, sizlar yoqadigan umiddamiz. 500 dollar puli borgan Marslar topib qo'yganmiz. Sizlar esa layklar bosib, bizni kanalga obuna bo'lib tursa, shunaqa bir-biridan qiziqarli yaxshi mashinalarni o'tkazib yubormaysizlar. Bosaverasizlar, jigarlar. Kim bizni qayerdan kuzatadi, buni обязательно kommentga yozib ketinglar. Assalomu alaykum, do'stlar. Andijon mashina bozoridan haftaning shanba kuni, xudo xohlasa, sizlarga Marslar chiroyli обзор qilib berishga harakat qilamiz. Sizlar esa bittadan laykni bang'ilatib bosib turaverasizlar. Hop, egalari bo'lsa, bir qator обзор qilib berishga harakat qilamiz. Aka, e'lon qo'shib yuboraylikmi? 2012. Пробег 207 mingmi? MX. Краска bor. Hop, mana oq MX'imiz. Hop, balon holatlari. Salonlari. Простой ekan mashinamiz. Чехол lari, poli lastalari bor. 207 ming пробег. Metanmi, aka, bu propan? Metan, ha? Ha, ortidan, yonboshdan ko'rinish holatlari. Benzinga ham yuradi. Pulichi? 2900 kami bor. Nasesada variant. Necha puli bo'lsa eng kamida, aka? 700 dollar bilan chiqaveradi. Ana, do'stlar. 700 dollar pulinglar bo'lsa, 2012-yil Matisda variantga kelishsanglar bo'laveradi, imkoniyatlari bor ekan. Xo'p, navbatda sizdan shekilli xohlasanglar Bestni, xohlasanglar mana MX'i. Bu necha yil? 2007 mi, aka, bu? 2007. 414 ming пробег. Best. Mana balon holatlari. Salonlari. Чехол, polilastalari bor. Best Lux. H9 mi, aka, bu? Yo'q. Без konditsioner? Без konditsioner. Mana. 600-700 dollar bilan bu ham chiqaveradi. 6 oymi, 1 yilmi, aka? 12 oy chiqaveradi. Shu aka sizdanmi? Nariganmi? Bo'laveradi, aka. 2007, 414 ming yurgan Best Matisimizni 6 oyda 600-700 dollar pulinglar bo'lsa, 1 yilgacha chiqaverar ekan. Naqqa 2700 kami bor ekan. Краска lari qanaqa, aka? Necha foiz? 20 foiz. Oldi orqa suvaylari butun. Yurish turishi zo'r. Dokumentlari keyin chiqaveradi naq qolganlar. Xo'p, bunisi necha yili? 15. 15 MX. Navbatdaysiz. Bu qaymoq rang ekan. Mana, metan gazlari bor. Гидралка mashinamiz. Balon holatlari. Чехол, mana salon holatlari. Yurgan пробег 161 ming turibdi. Xo'p, ortidan, yonboshlardan ko'rinish holatlari. Buni краска si qanaqa, aka? Ikkita joyda. Крыло bilan eshik. Xo'p, bo'ladi. Qolgan joyi toza. Mana xohlasanglar qaymoq rang variant MX'ni, xohlasa Best oqi, xohlasanglar MX'ni yana oqidan. Asarti aka mashinamiz. Puli necha pul buni? 3100 kami bor. 2015. Yurish turishi zo'r. Zo'r, muammosi yo'q. Dokumentlar keyin pen chiqaveradi. Chiqaveradi. Xo'p, shu uchoq sizlardanmi? Variantga ham chiqaveramidi yo faqat naqd? Bu naqqa. Bu faqat naqqa. Chiqadi. Ikkovsi variant, bunisi naqd. Qiziqqanlar telefon nomeri. 97lik 97lik 990 990 0047. 0047. Ushbu nomerga aloqasiz uchovsini kelishsa bo'laveradi. Shunaqa? Xo'p, ushbu nomerlarga, aytib o'tirgan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 24 74 ekan, uchovsini kelishib bo'lsanglar bo'laverar ekan. Shu ikkovsi variant, bitta bu naqqa ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringlar bersin, sog' bo'linglar. 2008 MX. Краска Краска si bor, 20-30% краска si bor ekan. 20-30% краска si bor. Oldi orqa butun ishlar suvay. Zo'r, yurish turishi zo'r. Yurish turishi zo'r. Yumshoq balonlari bor. Pumplari bormi? Metan gazlari. Shu ichini olsak bo'ladimi, aka? Metan Benzinga ham yuradi. benzinga yuradi. Простой ekan bu. Yurgani 170, 168 mingmi, 169 ming. 169 ming aka. Простой. Простой. Ro'zg'ori bor. Ro'zg'ori bor. Tirikchilik o'tkazadi. Bu ham unaqa qimmat emas. Necha pul? 1000 dollar. 21 million so'm. Ana bo'lmasa. So'mga. Sotdim mana sariq. Sotdingizmi? 21 million. So'mga sotdim uka. 21 million so'm. 21 million so'm bo'lish narxi. So'mga sotamiz biz. Men dollardan qo'rqaman. Ha, Dollar o'ynayapti dollar aka. Yo'q, hali tepasi chiqib qolar kerak emas. So'mga Bundan sotamiz bizga aka. Qo'y sotgan, mol sotgan akalarim so'mini ko'tarib kelaversin. Dollar qilish shart emas aka. Shart emas, shart emas. Yine o'zi dollardan qo'rqadi. Dollardan qo'rqaman. Yana bormasmi bitta? Mana shu bitta. 2-3 Boy marta chaqaga ukamniki chiqib bu. qoldi. Telefon nomi. 94lik Hop. 592 Hop. 0050. Faqat naqdami variantga ham chiqamiz. Endi kelishamiz, qilishaversin. Gen chiqaveradi lekin. Xo'p bo'ladi. Ushbu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi aka, hozir 1 minut yo buni qo'shib ber. H9 lyuks karasada 2000 2008 kraska nechi foiz? Пятно si bor. Страшный удар yo'q ekanda, ha? Kraska toza. To'rtta yangi balon. Yurish turishi zo'r. Konditsionerlari bor, metan gazlari bor, benzinga ham yuradi. Mana masalan, mana Mazda lyuksini minaman deganlarga kraskalari почти toza bo'lgan H9'imiz. 143 ming yurgan, salon holatlari ham yaxshi holatda ekan. Gazga ham, benzinga ham yurar ekan. Puli nechi pul endi buni aka? Bo'ladiganini qo'yaylikmi? Ha, bo'ladigan qilib. Shumka. Eshigi shumka. To'rashi shumka. Ha, yurish turishlari zo'r. 23,5 ga beramiz. O'zi 2,5 ming deyapmiz. 26 deyapmiz. 2350 biz obunachilarga yana ozgina o'tib berasiz. Ha, Gen chiqaveradi. gen chiqaveradi. Variantgasi. Yo'q, variantga yo'q. Bir haftaga bo'lsa qilib bera olamiz. Ha, yetmagan joyiga yiqquncha bo'laveradi. Xo'p, telefon raqami aka. 90lik 162 162 7007. Qiziqqanlarga ushbu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kraskasi toza lyuks Matiz minaman deganlarga. H9 ekan, konditsioner hozir ham ishlab turibdi ham. Mana Spark nechi pul Spark? 2013-yil. 2013-yil. Toshkent motor. Xo'p, Kraskalar u yerda bu yerda bor. bu yerda kraskasi bor. Ha, u yerda bu yerga tekizib qo'yilgan. Chexol. Mana salon holatlari. Qancha yurgan bu? Yurgani qancha? Yurgani qancha, ustoz? 290 ming yurgan. Matiz puliga Spark nechi pul? 3600 dollarga. 3600 kami bor. Dokumentlar keyin chiqaveradi. Yurish turishi, motor hadovolari yaxshi. Xo'jabodda mashinasi. Variantga bermaymiz variantga. Yo'q. Faqat naqdami? Qo'ydi variant berib bu. Mashinalar ko'payib ketdi variantda. Telefon raqam bunga Sparkka. Xo'p, 2013. Kraska Kraskasi bitta qanotida bor. Bitta qanot kraska, qolgan joyi toza. 2,5 ming ozgina kami bor. 2,5 ming ozgina kami bor. Gazlari bor. Meta. Benzinga ham yuradi. Mana salon holatlari. Dokumentlar hammasi bo'ladi. Pollik ko'ringlar bor, 307 ming yurgan простой variant ekan bu. Dokumentlari hammasi to'g'ri ekan. Buni variantga bermaysiz Matizda? Bu ham naqmi? Nechi pul dedingiz naqqa? Buni 2500 deyapmiz, ozgina o'tib beraman, yaxshi odamlar bo'lsa. Generalni chiqaveradi. 100%. Yurish turishi zo'r, xudo Ha, xohlasa. zo'r. Ana shuncha ilindim, Xonobodda mashinasi. O'zi bozor qilganlar bo'lmadimi? Yo'q, endi hozir keldim, bugun shanba uncha bozor bo'lmaydi. Endi xudo xohlasa yurib ham ketib qolsa kerak-ku. Hozir Telefon raqam qiziqqanlar. 93lik. 93lik. 892 892 71 77. 71 77 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasanglar Sparkini, xohlasanglar Matizini akamiz bilan kelishib qo'ysanglar bo'laveradigan imkoniyatlari bor. 21 million so'm. Xo'p, biz davom etamiz. Qiziqqanlarga Matizlarni ko'rsatishda davom etamiz. Qorasidan, oqidan deydi. Bularni e'lon qo'shib yuboraylikmi? Nechi yili? 2015 kraska? Ana bo'lmasa, Matizni yurmaganidan deganlarga, mana ozroq yurganlar kerak deganlarga 2015-yil kraskasi toza bo'lgan MX. Shumka ham bo'lgan ekan. Пробег i oz ekan. Bu qaranglar. 80 ming пробег, evakor ko'riklari bor. Простой ekan lekin tomlarigacha shumka bo'lib ketgan ekan. Ey. Puli nechi pul buni? 4,5 kammi? 4,5 ming kami bor. Variantga ham chiqadimi bu? Variantga chiqadimi, polvon? Faqat naqdmi? Gen chiqaradi lekin. Buni yili nechi? 18. Bu ham tozami? Bitta detal, bitta petnos bor. Gaz pazi bor. 165 ming yurgan. Metan gazlari bor. Xo'p. Bu ham prostoy ekan, a? Bu ham prostoy ekan. 31 ga beramiz. Buni 30 olish sharti bilan 3 million 3100 ga berasiz. Xo'p. 30 olish sharti bilan, xo'p. Mana ortidan, yonboshlardan ko'rinish holatlari 2018, bitta detal kraska, bitta petnosi bor. 3100 ga o'tkazib olish sharti bilan ekan. Xo'p, bu ham sizlardan shekilli? Shu ko'z. Savdosi nechi pul bo'ladi endi bular? 4 tepasiga beramiz buni. 4 tepasiga berasiz. 31 ga beramiz. Oxiri undan pastga bermaysizmi? Aloqa chiqarsin, kelishamiz aka. Telefon raqam 99lik 99lik 585 aytavering. 52 23. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqa chiqaverasizlar, ikkalari yana bir qator ma'lumotlar olib kelishib bo'lsanglar bo'laveradigan imkoniyatlari bor. Bozoringiz bersin uka, sog' bo'ling. E'lon qochmaydingmi aka? Ular. Xo'p, 2008 2008. Bir qop temir aka. Bir qop temirga kraska. Kraska polniy. Yumshoq balonlari, motorlari yaxshi, rasxodlari yo'q aka mashinamizni. Mana holatlari. Yurgani qancha endi bularni? Vedara emasmi? 458 ming. 458 ming yurgan. Pulichi puli. Pulichi puli. 1600 yana o'tib berasiz biz obunachilarga. O'tib bering. 1600 dan. Yurish turishi zo'r deysiz, xudo xohlasa. Dokumenti hammasi suvda to'g'rami buniki? Xo'p, telefon raqam 99lik 585 585 52 23. 52 23 ga qiziqqanlar aloqaga chiqarsa 1600 ga berilar ekan. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p, 2013-yil Matiz mana avtomatidan shunaqasidan so'rayotganlar ham bor edi. Kraska? Gaskes oldi ikkita krилоning ichida, orqa sapachogida bor. Oldi ikkita krilo ichida, orqa sapachoyda bor ekan, lekin balonlari yetib kelib qolibdi oldilar. Mana salon holatlari. Avtomat korobka mashinamiz 172 ming yurgan, puntlari ham bor shekilli. Puntlari ham bormi? Bor aka. Oldin ochib ko'rsatib qo'ysak bular. Lyuks bez konditsionermi bular? Bu bezinmi, nima bo'la? Gaz qo'yilmaganmi? Gaz qo'yilmagan. O'zinglarga tirishchilikmi? Tirishchilikmi? Dokumentlar generalni chiqaveramiz. Dokumentlarda muammo yo'q. 2 martalab generalni chiqaverar ekan. Necha pul puli? 3240. 3200 kami bor. Savdosi bo'lmadimi mabodo? Nasiya savdo bo'ladimi variant? Faqat naqdmi? Faqat naqdga sotilar ekan, nasiya savdosi yo'q ekan. Qiziqqanlar telefon raqami 90lik 211 0002 ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin. Bitta shumidi? Xo'p. Buni qo'shmaylikmi e'longa shep? Xo'p. Buni e'lon qo'shaylikmi aka? E'lon qo'shib yuboraymi? Nechi yil shep? 9 aka. 2009 kraska. Bor, 30-40% bor. MX mi bu? Yo'q, 5. Bestmi? Lyuks best konditsioner aka. Metan gazlari bor. Benzinga ham yuradimi? Yuradi. 2009 dedingiz yilini. Kraska, Beraveramiz. Kraska polniymi aka? Yumshoq balonlari bor. 40% hisoblaning. 40% mi? Ha. Mana salon holatlari. Oldingi suvalar bitinmish qilib. Yurgani qancha dedingiz? 340 ming. 339 ming bo'libdi, 340 ming. Ha, ortidan yonboshlardan ko'rinish holatlari. Puli yengilmi aka? Necha pul? 2000 dan ichib o'tib beramiz. 2000 kami bor. Variantga ham bor, 500 puli bor. 500 dollar bo'lsa bo'ldimi? Variantga bor. 500 dollar puli borga variant qilib beraverasiz. Necha oy oxiri? 12 oyga 200 dollar. 12 oyga chiqaveradi 200 dollardan. Ana bo'lmasam 500 dollar pul berib mana shu Matizda 12 oyga 200 dollardan baraka qilib qo'ysanglar bo'laver ekan. Yurish turish xudo xohlasa zo'r aka. Muammosi yo'q. Motor ходовой, расход lari yo'q. Minsa bo'ldi, bitta shofer kerak. Tirishchilik qilaveradi. Telefon raqam qiziqqanlar aka. 90lik. 90lik 140 20 05. 140 20 05 aka. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Bitta shumi yana bormi? U yerda biz Sparkimiz ham bor, aka. Ha, Spark ishqibozlariga ham Spark bor ekan, qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Aka, e'lon qo'shib yuboraylikmi? Matislar, sizlardan. Sizdan emasmi? Yaxshimisiz? Ishlayverasiz, tuzukmisiz? O, 2017-yil navbatdagi Matisimiz. Kraskalar почти toza ekan, petnosi bor ekan. Mana. Lyuks konditsioner ekan a? Gidrolika konditsioner, metan gaz. Benzinga ham yuradi. Mana balon holatlari. Mana bular shumka ham bo'lganmi? Shumka ham bo'lgan ekan oshto. Ana salonlari. Ko'rib o'tishinglar mumkin, salonlari ham yaxshi holatda, barlari, evakor ko'riklari, yurgani 226 ming. O'zini probegi 226 ming. 28. 28. Xo'p. Ayna ko'tarishlar muyassar bo'lgan, lekin mashinamiz konditsionerli ekan. Xullas, ekspertman varianti deyapti. Petnosi bor, kraskalar toza bo'lgan Matisimiz 2017. Puli nechi pul? 3,5 ming kami bor. Variant bo'lam. Meni boring bilan gaplashamiz. 1000 dollar pul bersa, u yog'ini kelishsa bo'laveradi. O'zi naqqa nechi pulga bermadi? Savdosi bo'ldimi? 3 tepasi. Yurish turishda muammo yo'q, dokumentlar keyin chiqaveradi. Telefon raqami qiziqqanlar. 97lik 97lik 973 973 17 77. 17 77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin, Osh tog'a, sog' bo'ling. Xo'p. Nosi bormi? 2014-yil navbatdagi Matisimiz, kraskalari petnos bor ekan, xolos, страшный udari yo'q. Lyuks konditsioner ekan. Benzindanmi, aka? Benzinda, gazi yo'q. Gazi yo'q, benzinda. Qancha yurgan? Shumkalar bo'lgan, 360 ming пробег. Mana salon holatlari. Mana пробег lari. 359 ming. O'zi minib yurgan mashinami, aka? Aka olganmiz. Tirikchilikmi? Mana ortidan, yonboshlardan ko'rinish holatlari. Xo'p, kolonkalari bor ekan orqasida. Mashinamiz benzinda ekan. Puli nechi pul endi buni, aka? Puli. Buni puli, aka, 3400 ozgina tushib beramiz. 3400 kam bor. Yurish turishi zo'r. Xudo xohlasa, yaxshi narsa. Dokumentlari keyin chiqaveradi. Generalniy chiqaveradi. Variantga bermaymizmi? Variantga beraveramiz, aka. Necha pul puli borga necha oygacha beramiz? 1000 dollar tepasi puli bor, kelishaveramiz, aka. Uzog'i necha oy? 6 oydan 1 yilgacha. 1 yilgacha chiqaveradi uzog'i. Telefon raqami qiziqqanlar, aka. 91lik 91lik 481 481 44 48. 44 48 ga qiziqqanlar aloqa chiqaverasiz. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p.